Qizlar, bilasizlar-ku, qayerda eng zo'r idishlar bo'lsa, birinchilardan bo'lib borib, ko'rib, kerak bo'lsa sotib ham olaman va sizlar bilan обзор qilib bo'lishaman. Mana shu yerda Premium Посуда degan shunday Nurafshon ko'chada shunaqa do'kon ochildi. Shuning uchun keldim. Sizlar bilan обзор qilishni boshlayman. Ko'rsataman sizlarga qanaqa idishlar borligini. Chinni idishlarni eng do'da xo'jalari. Hozir mana kiraverishda mana shunaqa chinni idishlar bor. Qaranglar, idishlarni sifatini ham ko'rsataman yaqindan. Mana qaranglar qanaqa. Hozir bundan keyingi storiesda narxlari va qanaqa turga bo'linishi, hammasini sizlar bilan so'rab, o'zlaridan sizlar bilan bo'lishaman. Mana qizlar, qanaqa chinni набор olsanglar, shunga moslab mana shunaqa chinnilarni ham moslab olishinglar mumkin. Bunaqasini qayerda ko'rgansizlar? Ya'ni bozor bilan narxlari bir xil ekan. Premium качество, o'rta va yana o'rtadan ham pastrog'i ham bor ekan. Qora rangli chinnilarni ham juda yam ko'pchilik ishqibozi bo'ladi. Mana qaranglar, qora rangli mana bunaqasini qayerda ko'rgansizlar? Toshlarni qaranglar, qanaqa zo'r yonishini. Zo'r-a? Qizlar, chaqchuq idishlarni olgandan keyin albatta oldiga mana bunaqa chinni набор larni ham olasizlar. Hozir ko'rsatdim-ku, qora, o'shanga ham zo'r tushar ekan. Mana buni qaranglar. Ham yartiroqga, ham qoraga. Mana bu yoqda yana boshqacha, manga ortiqcha narsa, gulli kerak emas deganlar uchun mana shunaqalari ham bor ekan. Lekin mana bu seriya aralashgani shunaqa stolda chiroyli turadi. Ko'rganmisizlar? И mana yartirog'i, sal quyuqrog'i bu yoqda ham bor ekan. Mana chaqiylarda idishni qaranglar, qanaqa asalligini. To'g'risi, ba'zilarini bozorda ham topolmaysiz, narxini bo'lsa bozordan ham arzon narxlarda qilib berishar ekan. Ya'ni bularda bir oylik juda yam katta скидка ketyapti. Bir oylik скидка da to'ylar arafasida xohlagan chinni набор ingizni sotib olishingiz mumkin. Mana bular qaranglar, qanaqa zo'r, materialini qarang. Mana materialni tushunadigan odam biladi buni. Oshxonani, кухня ni rangiga moslab xohlagan chinni набор dan sotib olishinglar mumkin. Oq, bu hamma rangga tushadi. Xohlasanglar, mana bunaqa asal seriylari ham bor, chiroyliligini qaranglar. Hozirgi kunda sarpalarga, yangi uylarga скидка narxida sotib olishinglar mumkin. Bir oylik chegirmada ulgurib qolishinglar mumkin. Qaranglar, mana buni rangini qarang. Qayerda ko'rgansiz bunaqa rangni? Asali judayam kamyob, ko'rgan bo'lishingiz mumkin, kamyob. Mana bular qaranglar, qanaqa chiroyli. Uyga kundalikka ishlatsa ham judayam asal ekan. Mashaalloh, judayam chiroyli. Mana bu qorani qaranglar, chiroyliligini, sifatini ham judayam zo'r. Mana qaranglar, qizlar, chinni набор ni ko'rasizlarmi? Mana shu qator ketdi bu yog'i oxirigacha. Mana bu pastdagilar ranglarini qaranglar, фисташка ga бежевый aralashgani. Mana bunisini ko'ki, qorasi, серый si, xullas hamma кухня ga o'zingiz xohlagan rangingizni sotib olishingiz mumkin. Magazinda qarang kattaligini, mana shu yerdan ketgan, oxiri yo'q. Xullas, siz xohlagan narxdagi va xohlagan.